Inshaalloh obunachilar mana Qo'chqorni urug'likka qidirib yuribsizmi? Mana endi aloqaga chiqing. Haqiqiy zo'rida yetib kelibdi. Videoni oxirigacha ko'rib turing. Mana shu Qo'chqor ham video davomida chiqadi akalar mana. Dumbaraz rezlari chotki zot toza arashan liniyali Qo'chqor so'ragan akalarimiz bo'lsa, videoni oxirigacha ko'rib turinglar akalar. Mashalloh, obunachilar Qo'chqorni qaranglar. Haqiqiy urug'likka Qo'chqor qidirib yurgan obunachi akalarimiz bo'lsa, mana endi aloqaga chiqing. Bo'ylari 90 plus, qulog'i 20 plus. Qo'chqorni haqiqiy tozasi akalar, mana qaranglar. Urug'likka tayyor qo'shqani tayyordan olaman deganlar. Akalar mana tug'ishga yaqinidan so'raganlarga 2 dona yaqin bo'g'ozdan yetib kelibdi. Videoni oxirigacha ko'rib turing, xudo xolasa mana shu ikkovi ham videoni oxirida chiqadi akalar. Yaqin bo'g'oz narxi, asosan narxi arzon akalar. Oxirigacha kuzatib turing, ikkita tug'ay deb turgan bo'g'ozlar ham keldi. Obunachilar mana bo'yi 90 ga yaqin sog'liqda zo'rida. Videoni oxirigacha ko'ring, xudo xolasa mana shu qo'y ham video davomida chiqadi akalar. Qo'yni uzunligini qaranglar. Yosh qanaqa yoshi? Yosh 4 tush ekan mana. Yangi Yoshi chiqardi 4 tushga hali to'ldirmabdi. Metr qo'y ekan. Oxirigacha ko'rib turing, narxi qiziq, narxi arzon chiqdi akalar. Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, qadrli YouTube kuzatuvchilar va kanalimizni ashaddiy obunachilar. Akalar, bugun biz Namangan viloyati Namangan tumani Arzanchilar, O'ttinchilar qishlog'i, Tepaqo'rg'on qishlog'idamiz. Xudo xolasa akalar, bu yerga arashan yarichkalar, haqiqiy zo'rlardan, zot tozalardan yetib kelibdi. Xudo xolasa akalar, videoni oxirigacha ko'rib tursalaring, bugunga maxsus video bo'ladi. Arashan liniyalik qo'zi qo'chqorlar ham bor akalar. Urug'likka, zotga qo'shadigan tayyor qo'chqorlar ham bor. Videoni oxirigacha ko'rib, bittadan like bosib, qo'llab-quvvatlab turing akalar. Biz Namangan viloyati, Namangan tuman Tepaqo'rg'on qishlog'idamiz akalar. Hafta kunimizga payshanba 2026-yil 12-mart akalar. Xudo xolasa zo'r video qilamiz. Videoni oxirigacha ko'rib, qo'llab-quvvatlab, kanalimizga obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib tursalaring, birinchi partiyamizga mana shunaqa haqiqiy zo'rlardan, dahshatlardan yetib kelibdi. Biz o'sha Azbek arzanchini qo'ralariga yetib kelganmiz, xonadonlarga. Azbek, Assalomu alaykum aka. xudo xolasa qo'ylarni olib kelyapsiz, zo'rlarini. Keldi, zo'rlardan keldim, Boshar aka. Bugunga maxsus video bo'ladi deyapsiz. Ko'pmi qo'y? Qo'y ko'p. Xudo xolasa yaxshi-yaxshilardan chiqaramiz. Hammasidan bor. Xudo xolasa videolar. Narxlardan bo'ladimi? Ona bola, qo'zi qo'chqor, yarichka hammasidan chiqadi aka. To'qli. Narxlar ham yo'lida bo'ladi. Sindiramiz, xudo xolasa yo'lida chiqaramiz. Mana obunachilar o'sha birinchi partiyamizga haqiqiy tozalardan ekan. Haqiqiy zo'rini olaman deganlarga zo'rlarni olib kelibsiz, xudo xolasa. Xolasa zo'rlardan keldi aka, shikolatlardan keldi bugunga. Soni nechta dedingiz bayda? Son 6 dona. Soni 6 dona akalar, mana yuzlariga bir qator e'tibor beringlar. Hammasi garbonoshliq, quloq joylashuvlari ham chotki. Mana qo'ylar qaranglar. Hammasi dahshat qo'ylar ekan janovorlar. Mana aka, qo'ydik mana. O yuzlarini qaranglar, garbonos, hamma yoq quloqlari uzun. Oyoqlari ham kelishgan aka. Orqalar razrezlari ham bor akalar. Bo'l, qo'yavering. Xudo xolasa bularni yeb ichish sog'liklari hamma yo'g'i zo'radi, xolasa. Xolasa 10 kunga garantiyasi bor aka. Mana yana bir ikkita hani o'sha bunday ko'rsatingchi. Mana qo'ylar bor. Haqiqatdan qo'yavering, timay turavering. O'zi ko'rinyapti qo'ylar mana. Hammasi yeb ichish garantiyalari bemalol sinab olishaveradi. Garantiyasi bor, yeb ichishiga. Xudo xolasa muammosi yo'q. Qayerdagi qo'ylar? Qo'ylar Qirg'iziston, Bishkek. Qirg'iziston Bishkekdan oldinroq o'tgan variant akalar mana. Haqiqiy zot. Bitta ikkita qilib buni ukamiz aydan u bozordan bitta, bu bozordan bitta qilib Kurupni kelgan aka bizga. olib kelmaganlar. Kurupni kelgan, kurupni sotiladi. Mana shu bitta og'riqrog'ini ham mana shuni ushangchi, quloq juda uzun ekan jonivor. Qo'ylar qaranglar, chars qo'ylar mana. Ikki kishimiz buni yana bir kishi bo'lganda to'sib turadi. Mana qo'ylar. Mana aka. Kichkinasini ham bir ko'rsatib qo'ying. Eng kichik-a u. Eng kichik. Bagroqlar keling. Mana bular o'tib ketib qolganlar. Mana jonivorlar. Hammasini bir qator o'zlaring ko'rib olinglar akalar. Qo'yni qaranglar, quloq boshlarini. Quloq joylashuvlari ham. Garbonos hamma yo'g'i joyida aka. Hamma yo'g'i zo'r mana. Qo'ydi chamani deb shuni aytadi. Haqiqiy zo'rini olaman degan obunachi akalarimiz bo'lsa, mana bugun telefon qilib aloqaga chiqing.
zo'ridan yetib kelibdi. Birinchi partiyamizga 6 dona haqiqiy go'zalidan. Bunida xolasa bu yil yaxshi qo'chqorga qo'shsa, 2 choy yemlab, parvarishlab yaxshi qo'chqor qo'shsa, bu yilga tayyor ekan, xolasa. Kuziga tayyor bo'ladi qo'y. Kuziga tayyor bo'ladi akalar. Mana qo'yni qaranglar. $2000 bolasi tushadi xolasa qornidan. Tozasini qo'shib qo'ysa, qo'chqorni haqiqiy zo'r bola beradi jonivorlar. Obunachilar haqiqiy qo'ydi zo'rini olaman degan obunachi akalarimizga. Go'zalni olaman degan odamlar mana endi telefon qilib aloqaga chiqsa, Aloqa chiqsa bo'ladi aka. Bular nimaga ozgina deyishi mumkin-da obunachilarim. ha, Deyishi mumkin aka, ular yem yemagan, yem ko'rmagan aka. dalada yurgan ha. Dalani vajhi Mana emas aka. obunachilar hammasi dalada yurgan vajhi. Buni olib borib 1-2 oy yaxshilab parvarishlab, makka kepayladi berib, yaxshi o'zlaringda qo'chqor bo'lsa qo'shsalaring tayyorda qolsa $2000, $1000 qo'zlar tushaveradi. Bo'ldi, buni endi Azbek maqtovmasdan bo'ladigan narx realni Narxini ham aytamiz aka. Narxini bo'ladigan aytib qilib. o'tib ketaylik. bo'yi nechi buni? Bu aka 75 plyusga beraveramiz. 75 plus mana 80 ham obunachilar. chiqadigani bor ichida aka. 75 plyusga olaverasizlar. Xudo xolasa borgandan keyin hijolat bo'lib qolmaysizlar mana. Hamma yo'g'i zo'r. Bo'ldi, buni narxini ayting, narxini bo'ladigan qilib yengil obunachilarga tirs bir kishiga buni Mana bismillah. yengil narx ayting. 6,200,000 so'm aka. Samarqandgacha dastavka. 6200 dan Samarqandgacha dastavkasi Samarqandgacha bilan. bo'ladi. Mana qo'y ketib qolyapti obunachilar. Mana qo'rog'i yuguryapti. Yo, buni bunday qilaylik Azbek. Videoni cho'zmasdan bir kishi olsin 6 milliondan berishsa obunachilar telefon qilishsa chiroyli qilib jo'natib yuboring obunachilarga. Aka 6 milliondan to'g'ri kelmaydi to'g'risi. Qo'ylar zo'r. O'zingiz ham ko'rib Qo'ylar turibsiz. xohlasa yaxshi buni tushungan odam tushunadi. O'zbekiston bo'ylab bizga vodiy bo'ylab emas aka. 6 million 100 ming so'mdan ketaveradi aka. Dastavkasi ham o'zimizdan bo'ladi aka. 6 million 100 dan. 6 million 100 Yo'q, ming shu so'm. ani keyin yengil 6 million so'mdan barbar aka. Xursand bo'lib. Aka qo'ylar ham zo'rsiz. Bo'ldi, bir joyga olsa obunachi tomon bo'laman aka. 6 milliondan bering bir joyga olsa. Like 6 ta son. Like-ni bosib qo'llab turishadi. Xudo xolasa 6 milliondan beramiz. O kanalimizda yangimiz aka. Barbar aka. Qo'llab-quvvatlasa bo'ldi aka. Xohlasa obunachilar qo'llab-quvvatlab gaziga bosib turinglar, bundan darzillarni chiqaramiz. Bo'lmasa akalar keyingi partiyaga o'tamiz, go'zallari bor akalar. Obunachilar mana ikkinchi partiyamizga haqiqiy sovliqni gigantidan pappasidan olaman degan obunachilarga ekan. Endi xohlasa Azbek. Mana zo'ridan keldi, zo'ridan olaman degan obunachilar. Zo'ridan olaman degan obunachilarimizga soni ham ko'p emas, toza narsa, yaxshi narsa o'zi ko'p bo'lmaydi Azbek. Mana Bir dona keldi, haqiqiy chamanidan keldi bir dona zo'ridan ekan mana. Qo'yni qaranglar, uzunligi vashim go'zal, o'tda hamma yo'g'i kelishgan varianti mana obunachilar. Haqiqiy shoxidan keldi aka. Shoxidan olaman degan obunachilarga aka. Mana buni bo'y bastlari necha buni? Bir o'lchab o'tib ketamiz a? Ketaveramiz buni bo'y bastini. Bo'y bastlarini o'lchab o'tib ketamiz mana. Mana yerdan balandligi Azg'in akam 90 akalar, o'zlaring ko'rib olaveringlar mana. 85 plyusga beraveramiz aka. 85 plyusga olishaveradi. Mana Uzunligini ham bir o'lchab o'tib ketaylik-da. Mana. Mana olasizlar 95. Haqiqiy zo'ridan olaman deganlarga. Buni bo'g'oz qisirligi yelin sop qopti Azbek. Yelin sop qoldi aka, 50 Yelin sop qopti. 50 qo'chqorda yurgan ha. Qo'chqorda ichida yurgan. O'zlari yana bir qo'chqorga qo'shib olishaveradi ham aka. Xudo xolasa, ammo bu bir ko'raylik. hozir bu Azbek bu yelindan bo'g'oz bu qo'yingiz. Nimaga yelindan tashlab qopti-da. Mana yoshini ham ko'rsating. Mana ikkitishdan 4tishga hali to'ldirmabdi. Ikkinchi qoringa bo'g'oz bo'lar ekan, xudo xolasa. Ikkinchi qoringa bo'g'oz. Buni bo'ylarini akalar o'zlaring ko'rdilaring, xudo xolasa hamma yo'g'i zo'r. Yedish sog'lomligiga bir haftadan keyin garantiyasi bor. Bor aka, xudo xolasa. Yedish Obunachilar sog'lomligi. bemalol sinab olaverasizlar. Qo'ydi haqiqiy yirik mana. Tushlari ham o'ta keng ekan. Hamma yo'g'i joyida aka, xudo xolasa. Dorini boqaman deganlarga, haqiqiy go'zalni olaman deganlar. Bu soni bir dona ekan, buni bo'ladigan qilib narxida gap Azbek. Bo'ladigan narxni yakka yagona deydi, shunaqa sortidan aka bu ham. Bir dona haqiqiy yoshdan ekan. Bo'ladigan narxini ayting, chiroyli qilib obunachilarga zeriktirmay 7 million 500 ming so'mga dastavkasini o'zim qilib 7 million 500 ga ketaveradi. 7 million 500 ming so'm Mana obunachilar 7 million 500 ming so'mga. Obunachilaringizga aka xayrini ham qilib beramiz. Xayri ham boradi, xolos. Gap yo'q.
Obunachilar bemalol aloqaga chiqinglar, bo'lmasam biz bundan keyingi qo'chqorni zo'ri bor deyaptilar. Shu qo'chqorlardan chiqamiz. Qo'chqorni zo'ri chiqadi. Barra qo'zlar ham boradi xolos. Barra qo'zi ham bor. 3000 dollarlik qo'chqorlarni 1000 dollar, 1,5 dollarga chiqarib beramiz aka, xolos. Gap yo'q. O'shalardan chiqamiz. Obunachilar videoni oxirigacha ko'rib turinglar. Obunachilar mana keyingi partiyamizga ham 2 dona haqiqiy zo'r variantdan ekan. Endi xolos Azbek. Bo'g'ozlardan borguncha pul qo'yadiganlardan keldi aka. Nah, bo'g'oz ikkovi ham. Mana. Puli ham Ikkalasi ham o'zi qorin tashlab aka bilinib yotibdi. Mana janovorlar. Mana bunisi yaqin ham shekilli, o yillarincha ko'chib qoldi. Ikkovi ham bog'da xolasa mana shu oy tug'adigan variant ekan, ha? Shu oy 20 kun tug'adi aka, uzoq kelasi. Obunachilar bir jup olaman, yaqin bo'g'ozda olaman degan obunachi akalarimizga. Buni bo'ybastlari qanaqa? Aka 80 ga beraveramiz. 80 plyus chiqadi, 80 ga olishaveradi. Mana. Mana shuncha bitta hamda ko'raylikchi. O'zi ikkita bittadamda o'sha ko'raylikchi. Mana obunachilar o'zi o yelinlar ostida yotibdi mana. Tug'ishga yaqinda qoladi. Zo'rini olaman degan obunachi akalarimizga bemalol aloqaga chiqinglar. Mana 2 dona haqiqiy zo'rda yetib. Azizbek buni yedish sog'lomligi zo'rada xolasa. Xolasa 10 kun garantiyasi bor aka, 10 kunga garantiyasi bor. Narxini ayting, narxi qiziq obunachilarga bo'ladigan narx. Bununcha bo'ladigan aka 12 million 500 mingga yetkazib olib beramiz. 12 million 500 mingga. Telefon qilib so'zlarga xayrini qilib beradi. Xayrini qilib beramiz aka. Gap yo'q. Obunachilar bu kanalimizda akalar uni 7,5 million narxdan o'tib beraman. Eshiti kerak yo'q, o'shanga bo'ladigan narxini chiqaring dedim. Bo'ladigan qo'yaptilar. Bemalol aloqaga chiqinglar. Bundan keyingi akalar bor-ku. Qo'chqorda haqiqiy zo'ridan bor ekan, ha? Qo'chqorda shuni chiqamiz. Zo'ridan chiqadi. Papasidan keldi qo'chqorda, yangi. Gap yo'q. Akalar bo'lmasa shu qo'chqorda olib chiqamiz. Obunachilar mana keyingi partiyamizga qo'chqorda haqiqiy zo'rini qidiryapsizmi? Haqiqiy legendasidan Uddoridan ekan Azbek. Xudo xolasa zo'ridan, dakansa razrez. Qo'chqorda haqiqiy polvonidan mana quloqlari sholpon. Mana jonivorni qaranglar. Haqiqiy zo'rini ishqibozlariga videoni jo'natib qo'ying. Xudo xolasa bugungi videomiz maxsus bo'lyapti obunachilar mana. Dumba razrezlari ham dakanza razrez. Dumpum aralashmagan mana. Ularni ham bir ko'rsatib qo'ying aka, kalla gabaritlarini. Mana yuzlarini qaranglar, quloq joylashuvlari ham mana obunachilar. Joyida ekan. Quloq joylashuvlari ham go'zal, quloqlari 20 plyus deyaptilar mana. To'shni qaranglar, to'shlar ham oldiga chiqqan, to'sh kengliklari hamma yo'g'i zo'r mana akalar. Haqiqiy oyoq qo'llari ham stakan tuyoq, o'tda polvonidan. Polvonidan. Janovorni zo'ridan ekan, ha, xolasa Azbek. 4 Qaydan topib kelyapsiz bunaqalar? Qo'ydi mana. Yoshi qanaqa buni? 9 oylik. 9 oylik. Jonivor, qo'zichoq hali. Qo'zichoq hali. Bunaqalar qaydan topib kelyapsiz obunachilarga? To'p kelyapmiz aka. Gap yo'q. Kelyapti, xudo xolasa siz obunachilaringizga kelyapti. Haqiqiy zo'rini olaman degan obunachi akalarimiz bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Xudo xolasa narxini ham arzon qilib qo'yib beringlar. Narxi qiziq akalar. Mana shuni bitta bo'ybastini ham o'lchab qo'ylik, tushab turingchi. O'lchab ketamiz. Jonivor o'ta yirik narsa ekan ama. Haqiqiy katta narsa aka. Metr yetyaptimi bu? Mana shu olib turingchi metr. Mana akalar yerdan qo'yyapmiz mana. 90. Mana bu quloq shirinasi nima deyapti obunachilar, mana qaranglar. Quloq ham 20 plyus chiqsa kerak. Qo'lga chiqadi 20 plyus aka. Quloq joylashuvlari ham zo'r. Haqiqiy garbonos hamma yo'g'i cho'tki ekanda xolos. Tayyordan aka, qo'yga qo'shganida xolasa bu yilga zakonni bo'ladi obunachilar. Zo'r ishlaydiganidan keldi bir dona aka. Bu yerda dahshatidan. Haqiqiy ishqiboziga tavsiya qilaman obunachilar. Qo'chqor haqiqiy polvon ekan, oyoq qo'llari ham. Bu narxi nech pul Azbek? Sotamiz. Real aytib o'tib ketamiz. Realni aka. 2,5 ming, 3 ming unaqa narx yo'q bizda. Bo'ladigan narxi. Bo'ladigani 1500 dollarga beramiz aka. 1500 dollarga beramiz. Mana obunachilar 1500 dollar bo'lsa telefon qilib aloqaga chiqsalaring, o'zlaring u yog'ini savdolashib olaverasizlar. Lekin qo'chqor haqiqiy zo'r ekan. Bitta ashaqa qo'yib yuboringchi qo'chqorni. Mana voy jonivor. Mashalloh. Obunachilar qo'chqorni qaranglar. Mana jonivor. Haqiqiy tozasini boqaman degan obunachi akalarimiz bo'lsa, videoni jo'natib qo'yamiz akalar. Liniyasi ham bor aka. Liniyasi ham bor edi xolasa. Hamma yo'g'i dakasatlari bor a. Akalar qolib ketgan ma'lumotlarini telefon qilsalaring, telefon orqali hamma ma'lumotini beradilar akalar. Bo'lmasam biz bundan keyingi
Qanaqasi bor bundan keyingi qanaqasi bor xolos? Oxiri shalpan quloqni zo'ridan bor ekan. Qo'chqor-a u ya? Qo'chqor Gap zo'ridan yo'q. chiqadi bundan keyin. Obunachilar mana videoni oxirigacha ko'rib turinglar. Obunachilar mana keyingi partiyamizga haqiqiy qo'chqorni tozasidan, noyobidan qidirib yurgan obunachi akalarimiz bo'lsa aloqaga chiqinglar. Haqiqiy zo'ridan olib kelib qo'yibsiz Azbek aka. Xolisi zo'ridan mana. Bugungi haqiqiy udorlardan ekan mana. Oq yuz, Qo'chqorni qaranglar. Oq yuz mana, oq quloq. Tursin. Mana jonivorni qaranglar. Haqiqiy zo'r ekan. Mana Qirg'iziston boldog'i bilan turibdi akalar. Toza. Hamma yo'g'a garantiyalar beriladi mana. Qo'chqorni qaranglar obunachilar, haqiqiy uddori ekan mana jonivor. Mashalloh deb kommentariyaga bitta o'z fikringizni yozib keting. Haqiqiy tozasini boqaman degan obunachi akalarimiz bor mana, endi aloqaga chiqing. Haqiqiy zo'ridan kelib qopti obunachilar mana. Uddorini boqaman degan obunachi akalarimizga. Zo'rini olib boqaman, menga uddor bo'lsin, konkretidan bo'lsin degan obunachi akalarimiz endi aloqaga chiqinglar mana. Haqiqiy zo'r akalar. Buni yosh oyliklar qanaqa Azbek endi? 9 oylik qo'zichoq. 9 oylik qo'zichoq akalar mana. Qo'ydi razrezlari ham tekis mana, orqa oyoq kengliklari hamma yo'g'i zo'r. Mana obunachilar juni ham o'zi tulaydigan sortidan mana. Buni bo'y-bastlarini bitta o'lchab qo'yamiz. Mana. Yerdan balandligi mana o'zlaring ko'rib chiqqaniga olaverasizlar. Olma qo'ydi mana, garbon nos akalar mana. Hamma yo'g'i kelishgan mana, quloq joylashuvlari ham keng mana. Qirg'iziston 0089 0621 raqamdagi qo'zimiz mana. Toshlarni ham bir ko'rsatib qo'ying. Oyoqlari ham staganti yo'q. Mana toshlari ham o'ta keng. Jonivor urug'likka olaman deb yurgan obunachi akalarimiz bo'lsa, Mana endi aloqaga chiqsa mana buni qo'ydi haqiqiy tozasi ekan mana. Bundan tushgan bola ham da xohlasa $3000 bola tushaveradi. Bola ham da xohlasa zo'r tushaveradi. Uddorini olaman degan obunachi akalarimiz mana endi aloqaga chiqsa, narxini bo'ladigan qilib obunachilarga elga tushadigan qilib aytsangiz da xohlasa obunachilar sraz bosib yuborishadi. Buni da xohlasa elga tushadigan qilib narxini bo'ladigan qilib obunachilarga yengillarda qilib bersangiz da xohlasa obunachilar mana shu qo'chqorni olib qo'yishadi Azbek. Xudo xohlasa yo'lida qilib beramiz. Bo'ladigan qilib narxini ayting buni. $1600 ga yetkazib beramiz aka. $1600. $1600 aka. Yo'q Azbek bunday. Tushunmaydigan odam aka buni nariga qimmat yo'radi aka. Sal bo'yi kichikroq ekan, o'zlari ko'rishdi obunachilar. Omalaga ketib mana bu qo'yimiz sveti qo'yga qaraganda kuchli ekan, rangi toza ekan. Jonivor zo'r ekan. Nariga qo'yimiz ham uddor, lekin mana bu qo'yimiz sal oq yuz, mana bu o'ziga yuziga tortib turadigan o'ta chiroyli ekan. Buni ham $1,500 qilib qo'yadi, ammo bunachilarga. $1,500 to'g'ri kelmaydi aka. Qo'yni qarang, qo'yni go'zalligini Qo'y qarang. zo'r ekan mana, obunachilar o'zi bittada ko'rib bilishadi. Bo'ldi, buni ham $1,500 qilishadi, jo'natib berasiz obunachilarga. Laykni bosib aka. Qo'llab-quvvatlab turishadi. Otangga rahmat deb yozib turishsa aka, mana obunachilaringizga $1,500 ga ketdi. Barbarak. Ana qo'chqor. Obunachilar shoshilib aloqaga chiqaveramiz akalar. Bundan keyingi ona bolalarni haqiqiy zo'rlari bor deyaptilar, shuni olib chiqamiz. Obunachilar mana oxirgi partiyamizga haqiqiy zo'ridan da xolasa udoridan ona bolani bir juft zo'rini olaman deganlar. Haqiqiy zo'ridan olaman degan obunachilarimizga egischini udorlar ekan, ona bolani. Ha, ona bolani zo'rlardan keldi. Ikkita ona bolani haqiqiy zo'rini olaman degan obunachi akalarimiz bo'lsa mana. Qo'zilari o'ta chiroyli tushibdi, qaranglar. Bunisi nima buni kichkinasi? Bunisi sovliq, buni bolasi aka. Kichkinasi narigini bolasi sovliq va kattani bolasi. mana bunisi qo'chqor. Va jonivor. Chars qo'ylar ekan, mana qaranglar. Ha jonivorlar mana. Haqiqiy ona bolani zo'rini olaman deyotganlarga mana shuni bolasi qo'chqor, yirigroq. Narigisi sovliq akalar mana. Bir jup ona bolani haqiqiy zo'rini olaman degan obunachi akalarimizga tavsiya qilamiz. Yeb ichi sog'lik salomatligi zo'rada xolasa mana. Qo'zilari haqiqiy chiroyli tushibdi mana jonivorlar. Qo'zlar yuzlarini qaranglar. Mana sog'lik. Mashalloh deb bittadan kommentariyaga yozib qo'yinglar. Qo'lda turmayapti jonivorlar. Buni da xolasa 10 kunga garantiyasi bor. Buni realni gap bo'ladigan narxida. Videoning oxirida bo'ladigan qilib tugataylik, tezroq obunachilarga videoni joylaylik. Bo'ladigan qilib. Oxirgi narxini aytib qo'yinglar. Taqalgan. Taqalgan deydi. 15 million so'mga O'zbekiston bo'ylab dastavkasi. 15 millionga.
O'shanda 7,5 milliondan bo'ladi. 2 kilo qurti bilan. 2 kilo Oxirgi qurti bilan. partiyamizga. Barbar. Aka. Akalar mana telefon qilib aloqaga chiqing 15 millionga soni 4 dona o'shanda. Ikkita ona bola yetib boradi akalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Videolarimizda akalar xato kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Kanalni ko'pchilik kuzatyapti akalar. Obuna bo'lib qo'yinglar. Ko'pchilik obuna bo'lmasdan kuzatyapti akalar. Obuna bo'lib qo'ysalaring mana shunaqa qo'ylar birinchi bo'lib sizlarga yetib oladi akalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.